Hurmatli kuzatuvchilar, biz Xitoydamiz doimgidek. Mana bizni tayyor qurt apparatlarimiz. Mana lentalari. Mana mustahkam, baquvvat lentalari har doimgidek, mana qalingina. Mana bu yerdan sozlab, o'zingizga kerak bo'lgan razmerlarni sozlab olishingiz mumkin. Mana bu yerdan mana bu matlarga mana texnik, ya'ni безопасный qilib o'rab qo'yilgan. Bu yerda qoliplar almashtiriladi. Mana bu yerda o'sha doimgidek datchiklar, sensorlar. Bu yerda mana qozon yo'q, mana qozonni ham mustahkam qilib birlashtirilgan. Bu sotuvga tayyor, xudo xohlasa. Mana qoliplarni almashtirib, o'zgartirib, o'zingiz xohlagan razmerlarda chiqarib bera olamiz.